Yaqında men Azimjon Asqarovni Qirg'izistondagi qamoqda borib ko'rdim. Afsuski, bu tashrifdan so'ng Azimjon Asqarovga oid tashvishlarimiz yanada kuchaydi, chunki ahvoli ham jismoniy, ham ruhiy holati yaxshi emas. Afsuski, albatta u kishi men bilan gaplashayotganda o'zini juda tetik tutishga harakat qildi. Fikrlari teran, aniq, tiniq gapiryapti, baland ovozda gapiryapti. O'sha o'zining mahbus sifatida huquqlari haqida gapirdi. O'sha huquqlarning va boshqa mahbuslar huquqlarining buzilayotgani, toptalayotgani haqida hisobot bergandek bo'ldi men bilan uchrashuvda. Va lekin bunga qaramay o'sha hatto ko'rinishini ko'rsangiz va o'sha qamalishidan oldingi rasmlari bilan qiyoslasangiz, albatta bu 9 yillik qamoq jazosi, ya'ni hozirgi paytgacha mana o'talgan muddat ancha bu odam uchun og'ir kechganini tushunasiz. Umuman bu muloqot men uchun oson bo'lmadi, chunki u kishini bunday ahvolda ko'rish oson emas edi. O'sha qamoqdan men ketganimdan keyin ko'p o'tmay bu kishini ahvoli, salomatligi ancha yomonlashgan va uni boshqa qamoqxonaga davolanishga olib borishgan. Ya'ni Azimjon Asqarovning oila a'zolariga qamoq ma'muriyati yuborgan xatda aynan shunday deyiladi va qamoq shifokorlari Asqarovning ahvolini tekshirib, yurak xastaligi, buyrak xastaligi va qator boshqa surunkali xastaliklarni tashxis qilgan va nihoyat mana yaqinda Asqarov yana o'sha Bishkek yaqinidagi 19-chi koloniyaga qaytarildi va aynan mana shu xavotirlar bizni BMT bosh kotibi Antonio Guterreshga ochiq maktub yo'llashga undadi va bu maktubda biz Azimjon Asqarov ishi haqida gapirdik va xavotirlarimizni bildirdik. Shuningdek, Guterreshdan biz bilan uchrashib, mana shu ishni muhokama qilishni so'radik va eng muhimi, albatta, bu Qirg'iziston rahbariyatiga bosim ko'rsatib, o'sha ilgari bundan bir necha yil oldin BMT tomonidan berilgan ko'rsatmani bajarishga chaqirdik. Ya'ni bu ko'rsatma, to'g'rirog'i tavsiya, bu BMT 2016 yil aprel oyida qabul qilgan va BMTning inson huquqlari bo'yicha bosh organi Asqarov ishini obdon o'rgangan va Asqarovning o'sha qamalishidan boshlab to sud bo'lgunga qadar barcha butun jarayonning barcha bosqichlarida huquqlari toptalganini xulosa qilgan va Qirg'izistonga, Qirg'iziston rahbariyatiga Asqarovni hech qanday shart-sharoitsiz darhol ozod etishni so'ragan Qirg'izistondan. Lekin afsuski, mana 3,5 yil o'tishiga qaramasdan Qirg'iziston bu chaqiriqlarga hech qanday javob bermadi va 2017 yil oxirida Asqarovni qayta sudlab, lekin o'sha eski jazoni, ya'ni umrbod qamoq jazosini kuchda qoldirdi. Mana bu yil 30-iyulda Qirg'iziston Respublikasining jinoiy kodeksiga o'zgartirishlar kiritilgani sababli ish yana bir bor ko'rib chiqildi, lekin yana o'sha eski tos eski hammom deganda ishga hech qanday o'zgartirishlar kiritilmadi va Azimjon Asqarov yoshi mana 68da salomatligiga oid jiddiy muammolar borligiga qaramay Qirg'iziston rahbariyati uni ozod etmayapti.
Albatta, Azimjon Asqarovning begunohligiga men ishonmasam, bunday harakatlarni qilmasdim va bunday bizning tashkilot ham hech qanday bayonot bilan chiqmasdi. Qolaversa, biz o'sha Asqarov 2010 yil iyun oyida qamalganidan boshlab bu ishga xalqaro hamjamiyat e'tiborini qaratishga harakat qilib kelamiz va shu kunga qadar Qirg'iziston rahbariyati Asqarovni haqiqatdan ham o'sha unga qo'yilgan jinoyatlarda aybdorligini isbotlovchi hech qanday dalillar keltirmadi. Aksincha, uni o'sha jinoyat sodir bo'lgan joyda ko'rmaganman degan odamlar do'q-po'pisa qilinib, sudga hatto yaqinlashtirilmadi. Ular oxirgi payt o'sha sudga oz qolganda o'z ko'rsatmalarini o'zgartirdi. Bu albatta nima deydi, o'sha butun sud jarayoni ham tergov jarayoni ham sud jarayoni adolatli o'tmaganidan darak beradi. O'sha aytib o'tganimdek, biz jurnalistlarni himoya qilish qo'mitasida o'zimiz o'z bu ishni taftish qilganmiz, obdon o'rganganmiz va turli odamlar bilan, o'sha guvohlar bilan, advokatlar bilan, Asqarov oila a'zolari va hokazolar bilan gaplashib, uning begunohligini xulosa qilganmiz. Azimjon Asqarov qamalganidan keyin uning ishini BMT ko'rganini aytib o'tdim va Qirg'iziston Respublikasi tarixida bu birinchi bunday misol bo'ldi va undan keyin Qirg'izistondagi ayrim rasmiylar hatto mamlakat konstitutsiyasini o'zgartirdi. Ya'ni ilgarigi konstitutsiyaga ko'ra Qirg'iziston fuqarolari agar ularning huquqlari poymol qilinsa va mamlakat ichida o'sha sud tizimi ichida ular adolat topmasa, demak BMTga murojaat qilishga haqli edi va Azimjon Asqarov ishidan keyin Qirg'izistondagi ayrim rasmiylar konstitutsiyani o'zgartirishimiz kerak deb ana shunday o'zgartirishlar kiritildi. Hozirgi konstitutsiyaga ko'ra Qirg'izistonda fuqarolarning bunday haqqi yo'q, ya'ni Qirg'iziston nima deydi, Azimjon Asqarovni konstitutsiyani o'zgartirgan odam deb aytish mumkin. Menimcha, Qirg'iziston rahbariyatining Azimjon Asqarovni ozod etmayotganining bir necha sabablari bor. Avvalambor bir narsani aytib o'tish kerak, o'sha 2010 yil iyun oyida Qirg'iziston janubida o'zbeklar va qirg'izlar orasida to'qnashuvlar boshlanganida Azimjon Asqarovning qamalishidan manfaatdor bo'lgan odamlar juda ko'p bo'lgan o'sha paytda, chunki Azimjon Asqarov o'sha to'qnashuvlarga qadar u 10 yil avval o'sha hududdagi, ya'ni Qirg'iziston janubidagi inson huquqlari poymol etilishi hollarini qayd qilib borgan, ular haqida yozgan jurnalist sifatida va inson huquqlari himoyachisi sifatida ularni himoya qilgan, o'sha huquqlari poymol etilgan odamlardi va albatta Qirg'iziston janubi bo'lgani uchun ular orasida o'zbeklar juda ko'p bo'lgan va o'sha huquqlarning toptalishi haqida baralla gapirgan Azimjon Asqarov albatta huquq tartibot organlari xodimlarini, militsiya xodimlarini juda ko'p tanqid qilgan va ya'ni uning qamalishidan, uning ovozi o'chirilishidan manfaatdor bo'lgan militsiya xodimlari ham bo'lgan, huquq-tartibot organlari xodimlari bo'lgan va o'sha huquq-tartibot organlari albatta o'sha to'qnashuvlardan nima deydi, to'qnashuvlarni sabab qilib ko'rsatib, mana shunday hamma uchun noqulay bo'lgan odamni qamoqqa tiqishga uringan va buni uddasidan chiqdi. Mana ko'rib turibmizki. Va yana bir sabab
Bilasizmi, o'sha to'qnashuvlar paytida nobud bo'lgan militsionerning qotilligida ayblangan Azimjon Asqarov, ya'ni o'sha bir necha jinoyatning orasida shunday jiddiy jinoyat ham bor. Agar Azimjon Asqarovni ozod etib, hozir u haqiqatdan ham bu qotillikka qo'l urmagan desa Qirg'iziston rasmiylari, demak, ular 9 yil avval bo'lgan qotillikda haqiqiy aybdor kimligini topishi kerak o'sha qotilni va menimcha bunga hech kim rasmiylardan qo'l urgisi kelmayapti, ya'ni hozirgi bor vaziyatni o'zgartirgisi kelmayapti, chunki bu nihoyatda mushkul ish bo'lishi mumkin. O'ziga xos bir hozir muvozanat bor qandaydir siyosiy va mintaqaviy Qirg'iziston ichida, ya'ni o'sha turli hududlar, turli viloyatlar orasida va mana shu muvozanatni hech kim buzgisi kelmayapti. Afsuski, ayrim o'zbeklar ham buzgisi kelmaydi buni. Ya'ni o'sha Azimjon Asqarov va unga o'xshagan ko'plab odamlar qurbon keltirildi. Hozirgi mana juda qaltis bo'lsa-da tinchlik yo'lida. Nazarimda mana shu nima deydi, ahvolni ko'plar ham Qirg'iziston rahbariyatidagi ham o'sha Janubiy Qirg'izistondagi viloyat darajasidagi rahbarlar ham juda yaxshi tushunib turibdi. Shuning uchun ham Asqarov haliyam qamoqda qolyapti.